guvohlar ham men tomonidan hech qanday uyatsiz so'zlar ishlatilmaganini yoki to'polon janjal qilinmaganini o'z so'zlarida tasdiqlab turibdi. Shuning uchun men o'zimni aybim yo'qligini sud tartibida isbotlashga harakat qilamiz. Алло, салам алейкум. Алло. Алло, салам алейкум. Алло, саламат. Бу Журат Мадримов му? Алло, салам алейкум. Ким бу? Ман BBC дан телефон қиляпман. Давлат Назар ака Розметов иши бўйича. Ким бу? BBC дан телефон қиляпман. Давлат Назар Розметов иши бўйича. Адашсиз. Вақт бу. Бу Журат Мадримов му? Welcome to... Hozircha hali bosh prokuraturadan hech kim men bilan aloqaga chiqqani yo'q yoki taklif qilgani yo'q. Ammo bugun meni Qo'shko'pir tumanidagi prokuraturasi tergovchisi Akmalbek chaqirdi. Sudmed ekspertizaga yo'llanma berdi. Sudmed ekspertiza xodimlari endi 19 kundan keyin hech qanday jarohatlar qolmasligi to'g'risida ma'lum qilishdi. Jurat Madrimov, Qo'shko'pir tuman ichki ishlar boshqarmasining jinoyat qidiruv xizmati boshlig'i sizni urganini aytgansiz, qorningizga asosan urgan. 19 kundan keyin sudmed ekspertizada buni aniqlab bo'lmasa kerak, qoringa urilgan zarbalarni. Xuddi shunday, mana sudmed ekspertlar ham 19 kundan keyin bu agar undan qattiqroq jarohatlar bo'lsa ham bitib ketishi va buni aniqlash imkoniyati yo'qligi haqida menga ma'lum qilishdi. Endi prokuratura ko'rib chiqishiga ishonasizmi siz shu ishni? Endi hozircha baribir yurtimizda baribir o'zgarishlar bor. Men umid qilaman, adolatli qaror chiqariladi va aybdorlar jazolanadi. Negaki menga qo'yilgan bu nafaqat menga jismoniy va ruhiy ta'sir o'tkazish, bundan tashqari ma'muriy ishning olib borilishida ham juda qo'pol tarzda protsessual qonunlar buzilgani. Umid qilaman, bugun Qo'shko'pir tumaniga yangi prokuror tayinlandi. Bu prokuror hozircha xolis sifatida qonuniy xulosa, adolatli xulosa chiqaradi degan umiddaman. Bu sizning ishingizga aloqasi yo'q, yangi prokuror tayinlanishining. Yo'q, bu yangi prokuror tayinlashini meni ishimga hech qanday aloqasi yo'q. Siz o'tgan safar gaplashganimizda bir necha kun oldin sizni Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasidan chaqirayotganlarni aytgandingiz. Bu uchrashuv qanday o'tdi? Nima haqida gaplashdingiz? U yerdan xuddi mana shu holat bo'yicha, ya'ni ichki ishlar boshqarmasining o'z xavfsizlik xizmati xodimi Sherali degan yigit men bilan suhbatlashdi. Kunuzda men bergan bayonotlar yuzasidan o'rganish ish xizmat tekshiruv boshlanganini ma'lum qildi. Ammo lekin hozirgi paytda xizmat tekshiruv jarayoni qanday kechyapti? Xizmat tekshiruv jarayonida o'sha Jurat Madrimov ishdan chetlatilganmi, chetlatilmaganmi? Bu haqda menda aniq ma'lumotlar yo'q. Sizning ishingiz ma'muriy ish bo'lsa-da, unda ichki ishlar bo'limining jinoyat qidiruv xizmati boshlig'i aralashgan, undan tashqari prokuror vazifasini bajarayotgan shaxs ham aralashgan ekan. Ha, endi bir joyi bor, menimcha Xorazm viloyatini tarixida birinchi marotaba ma'muriy ish ko'rilishida tuman prokurori darajasida vakil qatnashishi menimcha Xorazm viloyatidagi birinchi holat bo'lsa kerak. Nimadan dalolat beradi bu? Nima uchun? Endi bu yerda menimcha ochiqdan ochiq sud raisi o'zidagi mas'uliyatni butunlay bo'yniga olmasdan yarmini o'sha prokuratura xodimlari bilan bo'lash niyatida qilinganday bo'lib tuyulyapti menga.